Mana Amirov shahri 60-yilda tug'ilganman Chirchiq shahrida. Bu mahsulotni olishimdan sabab men 2 marta COVID bo'lganman. COVID asoratidan rosa qiynalib ketganman. O'zimda daviga past davlen yurardim. 90 ga 70, o'sha 120 chiqqanda o'sha yomon bo'lardim. Qonim ham quyuq edi. Qonimda infeksiyam bor ekan. Keyin mashina olib, mana shu mahsulotni olib ichishni boshladim. Rezultati juda ham zo'r. Davleningiz hozir necha yuribdi? Hozir 120 ga 80. Даже ishongim kelmaydi. 120 ga 80 da men yiqilardim. Hozir normal holat. Hozir normal holat. Qoningizchi? Qonim suyuq. Anarda topishdim yaqinda rosa ham zo'r. Keyin xo'jayinizlarda ham onkologik kasallikdan keyingi asoratlar bor deb aytdingiz. Gemoglobin tushib ketishlari. Asoratlari bordi, mana 5-yilga bo'lyaptilar. Boshlar aylanardida, shunga anaqa gemoglobin tushib ketardi. 70 ham bo'ldi, 90, 100 shunaqa bo'lardi. Keyin ularga buni ichirdim, hozir gemoglobinlar yaxshi. Unaqa boshlanishi. Necha gemoglobinga ko'tarildi? Hozir 120, 112, 115 gacha chiqqan gemoglobin. Yaxshi. Ovqatlarda hech qanaqa cheklovlar, diyetalar qilmayapsizlar? Yo'q, bizda diyeta yo'q. Bizani Rossiya ham yaxshi operatsiya qilingan. Ichgan mahsulotingiz qaysi mahsulot bo'lgan? Mana Perfectum bilan Vitamin C.